Honor X8B keldi, do'stlar. X8B ancha vaqtida kelmayotgan edi va nihoyat keldi, do'stlar. Narxini 15 990 rubl qildik. 256 gigabayt xotirasi va 8 gigabayt оперативный память i. Telefon juda va juda chiroyli va ixcham qilingan. Kamerasi 108 megapiksel va oldi kamerasi, selfi kamerasi 50 megapiksel, do'stlar. AMOLED ekran, ramkalari juda tiniq, yupqa qilingan. Ana kamera joyi esa iPhone'ga o'xshab qilingan, do'stlar. В общем, iPhone'ni ukasi ham desak bo'ladi. Xo'p, narxi yana bir marta qaytib aytaman. 8 ga 256 gigabaytligi aksiya narxi bilan sotilyapti. 15 990 rubl. Pachka yangi, 1 yil garantiyasini ham yozib beramiz обязательно, do'stlar. Kimga shu telefondan kerak bo'lsa, adresimiz metro Сходненская, торговый центр Оранжевый Мир, 4-этаж, nomerlar 8 925 448 45 45. Kimni nima savoli bo'lsa, telefon qilamiz. Ishlarga omad, sog' bo'ling.